Mana shu bugun bizni ko'chaga chiqarib qo'ydi 3ta bolam bilan ertalab. Qayerga bo'lishi bilmayman. Bu birinchi emas, ikkinchi emas, necha marta shunaqa bo'lyapti. Bular aytdi, "Kimyashimsizlar, mana shu bugun bizni." Ko'chada turamiz mana. Uchastkavam keldi, hech narsa qolmayapti. Faqat Qashqadaryoga ketyapti. Qayqa ketaman? 3ta bola bilan Qashqadaryoga ketaman. Na ota-onam qabul qiladi, na boshqasi. Men Qashqadaryoda qolmasdim. Qo'shqo'l qizlog'ida tug'ilganman. Hozircha Buxoro viloyati Jondor tumani Zarafshon mahallasida yashayapman. Erim tashlab ketgan. 3ta bolam bilan yolg'iz. Ijara-manjara yashayman. Ko'p ijarachilar qo'ymadi. O'zim mana bu yerda behuduva hukumatda davlat tomonidan qurilgan bitta binoga olib keldilar. Unga ham chiqaryaptilar undan ham. Hozir narsalarim ko'chada, bachalarim ko'chada. Hozir video olib jo'natay desam qo'ymayaptilar. Hatto uchastkavoy shu yerda bilsalar kelib aytdi, Qashqadaryoga ket deydi hammasi. Qashqadaryoga ket. 3ta bolam bilan qayerga ketaman? Ichyotim shu Buxoro bo'lsa, Buxoroda bo'lsa. Hatto mahalladagilar ham, hokimiyatdagilar ham, viloyatda hokimiyati ham hammasi Qashqadaryoga ketdi deydi. 3ta bolam shu Jondordan, Jondor shuyerda tug'ilgan. Ana shu ertalab ham 3ta bolam hozir ko'chada narsalarim bilan ko'chada turibdi. Narsalarimni video olib jo'natay desam agar qo'ymadi. 2ta ayol mahalladan qo'limdan telefon tortib o'zim berdi yashirincha video bo'lib sizlarga jo'natyapman. Iltimos menga bir yordam qiling. Ota-onamniki ham 3ta bolam bilan sig'maymman. Erim tashlab ketgan. Qaynonam, qaynukalarim hammasi chiqarib haydadi ko'chaga. Mana do'stlar, mana shunaqa ahvol. Assalomu alaykum hammaga. Mana rasmlarni ko'rishinglar mumkin, bolalarning rasmlarini mana. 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 Xullas, bola ko'chada qolib ketishgan onasi bilan 3ta bola mana. Mana 3ta bola onasi bilan ko'chada qolib ketgan. Buxoroda bo'layotgan voqea mana. O'zingizlar ko'rib guvohi bo'lib turibsizlar. Mahalladagilarni, ayollarni va uchastkavoylarni video qildirmasligini sababini o'zingizlar juda yaxshi bilasizlar. Bu muammo boshqa joyga yetib bormasin. Bunaqa muammo hozir ijtimoiy tarmoqqa yoki boshqa birovlarga, teparoqqa, viloyatga yoki undan tashqariroq respublikaga yetib boradigan bo'lsa, bularni o'zi uchun minus bo'ladi, o'zlariga gap tegib qoladi, mana shunaqa ahvol. Uchastkavoy qilgan ishini qo'lidan telefonni yulib olib, syomka qildirmaganini o'zi aytib turibdi mana bu ham mani gaplarim emas. Mana hozir mana shu Buxoro mana shu hozir nimada aytib o'tgan, videoda aytib ayol aytib o'tgan tumandagilar, men sizlarga bitta savolim bor. Buni hozir sizlar Qashqadaryoga ket deb turibsizlar, lekin bu 3ta bolani ham o'sha yerda tuqqan, Buxoroda o'sha yerga turmushga chiqqan eri mana men bu ayolni avval ham videosini ko'rganman, avval ham tashlab berganmanga, avval ham bir video qilib qo'yganman. O'sha vaqtda buni vaqtinchalik mana shu joyga ko'chirishdi. Ana endi hozir esdan chiqib ketdi hamma narsa, endi yana qaytadan haydashdi. O'sha video qo'yilgandan keyin mana shu joyga ko'chirishdi. Sal vaqt o'tdi. Mana g'adatda salkam 2 oy o'tdi, yana bu yerdan haydab Qashqadaryoga ket deb aytib turishgan ekan. Bu Qashqadaryoga ketsa, sen o'sha yoqqa turmushga chiqib ketgansan, chiqqan qizchiqlikdan tashqari deb u yoqdan bu yoqqa haydashmaydimi buni? Doimiy propiskasi mana shu yerda, bolalari mana shu yerda tug'ilgan, 3ta bolasi ham mana shu Buxoroda tug'ilgan. Amaliy yordam ko'rsatinglar. Karantin tem bo'li. Buxoro. Amaliy yordam ko'rsatinglar. 3ta bola bilan bitta ayol ko'chada yotishi degan gap bu o'zbekchilikka umuman to'g'ri kelmaydi, musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi. Bizlarning o'zbeklarimizda ko'chada yotgan odam yo'q. Ayni hozirgi vaqtda mana shu karantin vaqtida bir-birov podeshka qiladigan vaqtda sizlar qilib turgan ishlar qanaqasi, men bilmayman. Вообще uchastkavoylar ham, mana shu mahalladagilar ham, hokimiyatdagilar ham sizlar nimaga o'tiribsizlar? Nimaga oylik olasizlar sizlar o'zi aslida? Mana shu xalqni dardini yumshatib berish, xalqni muammolarini yechib berish uchunmi yoki muammo tashqariga chiqib ketmasin, viloyatga, respublikaga chiqib ketmasin deb jonkuyarlik qilib telefonni qo'ldan yulib olib, mana shunaqa urush janjal qilasizlarmi? Mahalladagilar, uchastkavoylar, hokimiyatdagilar. Hokimiyat davlat tomonidan qurilgan mana
uyga joylashtirib qo'yuvdinglar, yashab yurursan o'sha joyda. Ha bu yerdan qayda bu qayerga ketadi u ayol? Qo'lida 3 bolasi bilan aytib turibdi onamnikiga sig'mayman deb. Qanaqa qilib endi 3 ta bola bilan sig'ish mumkin? Bu ham to'g'ri gap. Bugun sug'sa ertaga sig'maydi. Bir kun mehmon bo'lar, 2 kun, 3 kun mehmon bo'lar. Tushunishga harakat qilinglar sizlar ham, o'zbek sizlar ham mana shu qiladigan ishlar uchun xalqqa hojatini chiqarib, mana shu ishlarni xalqqa berganliklar uchun oylik olasizlar. Har doim aytaman, haloldan yetqizsin. Harom tomog'ingizdan o'tgan bilan teshib chiqib ketadi qayeringizdandir. O'sha narsani unutmanglar. Hokimiyatdagilar, uchastkoylar, mahalladagilar mana shunaqa nohaqlik qilib turganlar. Qaysidir beva bechoraning haqqini yeb turganlar. Sizlarga tegishli aynan mana shu gapim. Otaniki farzandga uradi otani gunohi. Xotinniki erga uradi degan gapni eshitganman men ham katta odamlardan. Bu mana gapim emas. Hozir sizlar qilishinglar mumkin duch kelgan ishni. Birov beva bechoraning haqqini yeyishinglar, boshqa birov nogironning haqqini yeyishinglar mumkin. Mahalladagilar, hokimiyatdagilar sizlarga tegishli yana aytaman. Haqqini yeyishinglar mumkin. Bir kun kelib farzandingizlar narkoman bo'ladi yo sizlarni o'zingizlarni urib mana shunaqa ko'chaga haydab chiqaradi. Mana shu narsani unutmanglar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Lekin mana shu ayolga uy joy berilmasa, men yana video qilaveraman. Video qilib chiqaraveraman. Mana shu hokimiyat. Mana shu ayol yashab turgan hozir mahalla hokimiyat. Men yana video chiqaraveraman. Bir videom yetib bormasa, ikkinchi videom yetib boradi. Ikkinchisi yetib bormagan taqdirda ham uchinchisi baribir respublikaga yetib boradi. Bunga mana ko'zim yetadi. Qilib yuribman bu ishni. Birinchi qilishim emas. Undan tashqari do'stlar, agar kimda-kim mana shu ayolga shunchaki savob uchun yordam qilaman deydigan bo'lsa, kommentariyaga mana shu ayolning o'zining nomerini qo'yib qo'yaman. Buxoroda kimda-kim uy bilan ta'minlab turadigan bo'lsa, vaqtinchalik bemalol o'zingizga telefon qilib yordam berishingiz mumkin. Bilaman, ishonaman, Buxoroda mart mana shu o'zbek ayolini ko'chada tashab qo'ymaydigan odamlar borligini ko'rganman. Bundan oldin ham shunaqa vaziyat bo'lgan vaqtda Buxorodan martlar chiqib yordam berishdi. Kim haqida gapirayotganimni o'sha odamlarni o'zi ko'rishadi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.